Mana bu gullarni bilasizlarmi, nimaga oldim? Bundan roppa-rosa 8 yil oldin, ya'ni 2017 yil 16 oktyabr kuni, soatimiz hozir 9:24 bo'libdi. Kattaqo'rg'onda Doniyorbek restoranida Gumbira qasr to'yimiz bo'layotgan vaqt bo'ldi. Ровно 8 yil bo'libdi. Shu 8 yil ichida menga ayolim to'rtta farzand dunyoga keltirib berdi. Har bitta farzandimni keltirgani uchun to'rtta 400 dollar pul qo'ydim va kamtarona gul. O'zi xotinim faqat Samsung tutaydi. Yangi 25 Ultra oldim. U kuni iPhone olib kelgandim. Shu iPhone'ga ham ozgina qiziqqandek bo'ldi. Mani xohlasa iPhone ishlatadi, xohlasa Samsung, ikkovidan bittasini beraman. Qaysisini ishlatsa, xohlasa ikkovini ham ishlatsin. Ayolim uchun oldim. Onasi, mingdan ming rahmat senga. To'rtta ajoyib farzand dunyoga keltirib berding. Men sendan roziman. Mana shu gullarni ayolimga подарка qilaman. Mana shu pulli.